Bugun sizlar bilan in time va on time farqlarini ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, in time va on time ma'nosi vaqtida degan ma'noni bildiradi. In time vaqtida faqatgina ulgurib, kech qolmasdan degan ma'noda ishlatiladi. Misol uchun, I arrived at the bus stop in time. Tarjimasi men avtobus bekatiga ulgurib, ya'ni kech qolmasdan yetib keldim degan ma'noni bildiradi. Keyingi misol, she came to the cinema in time. U kinoteatrga o'z vaqtida kech qolmasdan keldi. Keyingi misol, he woke up just in time. U shundoqqina vaqtida uyg'ondi, ya'ni uyqudan turdi degan ma'noni bildiradi. Demak, on time ham vaqtida degan ma'noni bildiradi. Farqi esa on time jadval bo'yicha o'z vaqtida kech qolmasdan yoki 5-10 minut avval degan ma'noni bildiradi. Kech qolmasdan degan joyiga urg'u beramiz. Misol uchun, the train left on time. Poyezd o'z vaqtida jo'nab ketdi. Come to the lessons on time. Ustoz aytishi mumkin o'quvchilariga darsga o'z vaqtida kelinglar. Ya'ni o'z vaqtida degani 5-10 minut avval degani. She likes to be on time. U o'z vaqtida kelishni yoki umuman o'z vaqtida bo'lishni yoqtiradi, yaxshi ko'radi degan ma'noda kelyapti. Menimcha endi in time va on time ni qo'llash bo'yicha sizda muammo qolmadi va buni qanchalik tushunganingizni izohlarda yozib qoldiring.